5 raundlik futbol challenge. Kanalda bugun mehmonimiz Abuzer. Брат, xush kelibsiz kanalga. Realga болеть qilamiz. Chaqirganingiz uchun rahmat. Hozir ko'tini yoraman. Bo'ldi. Yutqizgan bola hamma o'z o'ziga, yutganiga oxirida yutqizgan bola bitta limon yevoradi. Такой жесткий nordonni olib kelganmiz. O'zbekistondagi eng nordon limon. Yutgan bolani bitta duo qilib yuboramiz. Let's go. Shart. Kelasan, перекладина poylaysan, ketasan, bo'ldi. O'shaning uchun boshlaymiz сразу. Ha, давай. Mana. Давай, давай. Lekin mana bu yoqdan qotgan mikrofon taqib qo'yish kerak. Kerak emas, давай. Bolalar, bizada birinchi shart crossbar challenge. 5 ta imkoniyat bor. Mana 5 tadan bir bitta urib beraman hozir. 5 dan 4 ursang bilmayman, unda maha bo'lib ketsang kerak. Oy, oy, oy. Ya! Hikmatcha! Давай, давай, Jahon. Keldingizmi? Poylaysan. Bele. Bor, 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 bor. 5 tada 3 ta. 5 dan 4 ta. 5 dan 4 ta urmading. Ya pashshol. Shu 5 dan 4 ta ursang yetib olasan. Hozir men momentdaman. 5 dan 4 turganmiz. YouTube'da shorts qo'yganman, 10 million просмотр. Jahon yaxshi, hozir bir 2 yillik omad ketdi-da. 3 yilmi даже? 3 yillik omadi ketdi. Bitta dona urishim mumkin, u ham вряд ли. Qaysi taraf bilan tepish kerak u yoqda? Qo'yma. Farqi yo'q. Tez bo'ldi. Давай, bro! Voy! Tez oldik to'pni. Давай, давай. 5 ga 1 bo'ladi. Давай, давай, давай. Чувство, чувство. Ikkita, ikkita, hali ham umid bor. Aka, siz rekordingizni yangiladim. Shunaqa, брат, давай. Tegdi! Voy! Tegdi, tegdi, tegdi. Tegdimi? If you be the Cash, I'll be the rubber band. 5 ga 1 paket. 5 ga 5 ga 1. Muxlislarim. Брат, nechtadan nechta urasiz? Anaqachi? Shtangachi? Voy. Давай, давай. Boshlayveraymi? Yaxshi, yaxshi. Zo'r. Bitta gol bor. 5 minut. Yoniga tekkizish mumkin emas. Давай. Qani ko'ramiz. Ya zo'r, zo'r. Anvar yoryapsan, брат. Xvar. Ya, ya. Bitta bor. Ya. Tegmadi. Shtangagami? Shtangagami yo'q? 5tadan 5 ta. Nima qiling? Rabona qilingmi 5 ta? 5 ta rabona, 5 ta. Yo'q, endi va oddiy tepmang. E bu sho'g'yapti. Sho'g'igan kelding, брат. Давай, давай. Showman. Yo'q, xohlasang просто tepaman. Ya, давай, брат, zo'r. Yaxshi. Rabona firm. O'zbekiston kelajagi buyuk davlat. Hozir tep, hozir tepim ham tur orada bir-bir. Rani hozir tepim ham tur orada bir-bir. Bilan cho'ta o'xshamay. Qadam o'xshaganmi? Yo'q. Birinchi raund просто anu qo'yib berish. Ikkinchi raund hozir Men tepsam просто 5 dan 5 ta urib qo'ysam, Aka, 5 dan 5 ta ursangiz kesib tashlayman. nimada kesasiz? Qaychimi? Любой narsa. Aka, mashinani kapotiga qo'yamiz. 5 ta uring kesamiz. Kesamiz. Давай, давай. Kapotiga qo'yamiz. Давай, давай. Голубцы. Yana bitta ursangdan keyin o'zi biladi. Voy, mana shuncha qilyapti. Nimaga? Bolalar, bizada ikkinchi raund типа защитник bilan birga bir mana bizda 5 ta koptok bor. Xudo kelamiz, buni ko'rsatib, misol uchun maksimal chalg'itib urishimiz kerak. Bitta защитник ham bo'ladi, вратарь ham. Ko'ramiz bu raundda kim ko'proq gol urar ekan. Tayyormisiz? Qaysi birinchi boshlaysiz? Farqi yo'q, koptogini tepib qolishi mumkin. Necha qattasan? 5 ta 4 ta. Yo'q, qaraguncha 5 urdi. 5 tadan 4 ta o'rtoqlar, normalно. Davom etamiz. Голубцы, давай! Ko'tringiz yo'q, aka. Garant 3 ta, prognoz 4 ta. 5 ta ursangiz уже boshqa daraja. 5 ta ursam, Anvar просто ketishi kerakda. Voy. Mana qaytaryapti, pizgam. Qo'ydim odamlarning gapni xushlamani. Nima bor? Dayda Mortal Kombat. Sekin outga chekim yubordingiz. Sekin, ha, fortga qordi. Gapir. O'tgan safar tepgansan? Hop, Galing ish ketganmi? bo'lgan shunaqa. Bo'ldi, xulida bo'ladi. Nima? Ramos. Ko'zlariga qarang, bandikman deb o'ylagan. Ko'zlarini bandikman deb o'ylab keladi. Bo'lmasa naqga boratan qaytarmasa. Просто qarayapti, manekenga o'xshab. Hozir, короче, umrini oxiridagi подкат larini tashlaydi, gol o'tkazmaslik uchun. Voy, gap yo'q mana. Ikkita bilaman. Beshtadan 3 tur yubordi adashib. Nima Adashib emas bu. Короче, mehnatni samarasi. Maxa, qara, san bilan sport o'ynayveramiz. Bitta imkoniyating bor. Tepaman, to'ssang joyida 50 dollar sanayman. Давай, ketdik. Let's go. Ha, Maxa, golga nima deysan endi? Har doimgidek o'xshab qoldi-da. Har doim o'xshab qolaverar ekanda. Uni buni qo'y, qaytarganda pulni qayerdan berarding menga? Xabaring yo'qmi? Men bir necha oydan beri xalqaro moliyaviy kompaniya Amarkets bilan ishlab kelyapman. To'g'risini aytsam, ular bilan hamkorlik menga juda ham yoqyapti. Nimasi yoqyapti shunchalik? Menga eng yoqayotgan tarafi bu ularni qo'llab-quvvatlash xizmati. Eng qizig'i ularda bu 24 ga 7 ishlaydi. Bu juda ham katta afzallik. Ha, gap yo'q unda. Maxa, mana necha yildan beri futbol o'ynaysan? 8 yildan beri. San 8 yildan beri futbol o'ynasang, kompaniya 18 yildan beri moliya bozorida ish yuritadi va treyderlar orasida eng ishonchli platformalardan biri hisoblanadi. Buni sababi nimada unda? Sababi Amarkets xalqaro standartlarga mos ishlaydi. Platformada 500 dan ortiq instrumentlar mavjud. Bular valyuta juftlari, xorijiy aksiyalar va boshqalar. Hisobni to'ldirish tez va komissiyasiz. Mobil ilova esa istalgan joyda savdo qilish imkonini beradi. Ilovadan foydalanish uchun hali tajribangiz bo'lmasa, platformani demo hisobda xavfsiz sinab ko'rsangiz bo'ladi. Yangi foydalanuvchilar uchun bepul darslar va tahlillar ham mavjud. Va eng qiziq joyi, Israilov Jiri promokodi bo'yicha birinchi depozitinglarni 2 baravarga oshirsanglar bo'ladi. Boshlash uchun ekrandagi QR kod skaner qiling yoki описание dagi ссылка bo'yicha o'ting. Bizada 3-raund, вратарь bilan Bulit birga bir chiqish, unaqa vaqt yo'q, просто orqagacha olib ketish yo'qda. Maqsad shuni aldab, zo'rlab gol urish. Birinchi o'zim uraymi? Давай, tayyormisan? Ya, boshdan man qo'rqib. Ketdi. Putin savraman. Mambo. Choppa. Abuzer bir avvallab urdi, endi mana jahonda sinashga o'ynaymiz. Ketdi mana bittadan bitta. Всё, Bulit Mexi har doimgidek xorlik. Har doim meni bir boshiga bo'lmagan, dashi bo'lsa boshiga bo'lmaydi. Chunki bu to'rt bola. 7 ta golim bor. Yettadan nechtasini menga urdi? Uchtasini adashib. Shol ye, ебать. O'zini bir bo'lsa deb o'ylaydi xayolida, блядь. Pappe bunikida xayolida, блядь. Shou qildim hozir. Shunaqada o'zi qaytara olmasa, travmadaman, formadaman, formada emasman. Qaytarib qo'ysa. Ajalingiz chiqdi. Mana soat 5 bo'ladimi? 3 просто o'ylansa, birga bir qo'yib berasizlar, gol bo'ladi. Hamma bilar ekan-ku, kim ajali. Lan men bilan ajalaslar, adik. Amigo, amigo. скорость bor. Тупой скорость bo'lsa ham nima qilasan? Hozir qilasan. Barba, давай. Давай, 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 давай. Ketdi. Давай, Anvar, ketdi, shou. Tayyormisan? Shou, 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 shou. O'ynay bular. Jinnimisan? Nohaqlik bo'lyapti. Orqalarga olib tashyapti-yu. Baho bo'lagan jahon. Orqaga olish mumkin emas, nimadir deb turib, o'tlab turib, давай, давай, давай deydi. Bunaqa qilay, qaysi taraf ko'ray? Aytsang bo'ldi. Shou emas, a? Shou kerak emas, a? Chotidan uring, shou kerak. Давай, Salah. Давай. Presta atenção Olha o bico do fuzil Vai tomar só rajadão. Vai, toma. Oh, Salah! Hisobni ochmoqda. Bilan xohlagan odam uradi mahaga. Bolaki mahalladagi urib ber birga bir mahaga. Okey, men birga bir o'ynaysiz, men vartay turaman. Men vartay turaman. Inson hisob. Men hozir formada emasman, atak. O'h qo'y, aradaga chiqdim. Formada bo'lsa, Ma'lumotdak Elboshi shomon ketdi. Bolalar bizada 4-raund penalty challenge. Oson zadание, hamma o'zi bilan bitta-bitta gol olib ketsa bo'ladi bemalol. Sen nima to'sasanmi bu kim udarni? Qanaqani-da? Manikini to'sasan. Udarnichi? Bundan oldin nimani to'sdim? Zo'r. Omading bersin. Давай. Katta gapirmayman, lekin gol uraman deb o'ylayman. Gol ura olmasam, siz tepasiz, men qaytaraman. Xo'ralar tugadi. Aka, xo'ralar tugadi. Hozir qaytardingmi, pidaras? Ko'tingga sikamanmi qaytarsam? Hozir qaytardingmi? Qo'y, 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 qo'y. Trayektoriya o'zgartirmayapti. Bo'ldi. Shu? Bo'ldi. Agar bu seyf bo'ladigan bo'lsa, undan ko'ra turmagani yaxshiroq. Devarotida. Seyf jalab, нормальный seyf qil. Ha, mana shu yerda o'zida сразу revansh. Endi Birga bir aka. Maha tepadi bularga. Shou mana, biroz, bas, bo'sh niyatim yo'q. Shou qilyapman. Давай, Люк шоу. Voy, oh, shou, ебать, что за шоу? Okey, yana bitta shans sizga. Yoqib yuborish kerak, Maha, yoqib yuborish kerak. Bo'ldi, kerak emas, okey, bo'l. Voy, brat, qo'ying, brat. Okey, yana bitta shans sizga. Bitta emasmi man ekanda, mahani опозорить qilib bergan. Segura mais tarde. Ikkita shansdan yo'q. Voy, bila. Gol, uchinchi shans. Voy, bala, brat. Xuy sizning uchinchi shans. Давай, seyf. Urguningcha teparkansan bugun. Xohlasang imkoniyat bor. Uraman, brat. 7 metr gol ur, bo'ldi. Ikkita imkoniyat shou qilyapman, Radik. Shou? Ma lekin Gol uraymi yo'qmi? Shoumi, golmi? Gol, gol. Segura mais tarde. Okey, uchta imkoniyat bersangiz, uchtadan uchta uraman. Ha, bor kuchim bilan tepmayapman, Jahon, qo'yinglar. Shou qilyapman, nima? Bola maza qilsin bo'ldi. Shou. Shou, давай, Radik. Пошел. Mana Maha gol qiladi, men shou bilan gol qilaman. Bila aytganim bo'lyapti, boru. Ya'ni qanaqa savol bo'lishi mumkin? Mana aytinglar. Men gapiraman, ish qilaman. Qani? Idaras qani? Yo'q. Qo'ldan chiqib ketdim. Давай, Anvar. O'rta oyoqda urib yuborsam. Pastdagi kalla bilan. Har doimgi rubrika. No'lik tepamiz, qaramasdan gol uraman. Моей головы соседи на Nega bu chaqirib olib qurilaveradi? Ur, давай. Bunisini qaytara olmaydi. Revansh olindi. Tipa Mahaga ura olmaganda bu har doim. Jahon ko'zini bo'ylab urib yubor. Basharasiga udar tepaman bu sukani. Nimani o'qiyapti? Wow. Buni boshiga. Endi qizidi вратарь imiz. Voy, baland. Nima bo'ldi? Nima endi bu ro'ba? Nima endi bu ro'ba? Can't be touched, can't be stopped, can't be moved, can't be rocked. Работай, работай. We hot. When will you niggas learn? Came to get crunk, came to bring life. Sumkaga birayman. Сразу qo'lim. Sumkaga chaqirib, nima qilib biznes yurib qolyapmiz. Biron Bolangizdan setib qolsam, yopayimda yotib inshallah kayf qilib. Oh, yana deb. 멍하니 앉아 어떤 공상 그리할까. Boshlandimi? Давай, давай. Давай. Bitta gol kerak Ezitga. Ezitga bitta gol. Yaxshi, yaxshi. Oxirgisi mana. Нормальный, нормальный. Давай, давай. Valverde. Брат, yana shans. Epas. Endi. Yana bo'y boshlanyapti. Da, yana hozir revansh. Сразу endi Maxa 5 ta tepadi. Bular вратарь da turadi, ko'ramiz. Men nechta urasan 5 tadan? Bu хотя бы ikkita. Хотя бы ikkita? Yana anta odam yo'q ворота da. Nima uramik? But I assure you, that's still me. Voq mana bitta adash. Oy, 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 yaxshi, necha. Давай, брат. Хотя бы uchtani qaytarish kerak. Motivatsiya. Yaxshi. Shou qilyapsan ha? Shou. Albatta. Ya, avval chap oyoqda eplab qo'yib qo'ying. Let's go. Bitta 2008 ga Ronaldo. Prime. Let's go. Welcome to the main. Uraman desam uraman. Shou kerak menga, Radik shou. Shou. Yana bitta. Давай. Ko'tardi, Kurtuva ham qaytara olmas. Milliard foiz. Nima deyapsan? Dalbeb. Bu bashar. Nechta to'sasan, ey? Nechta to'sasan? Ну, 3 ta minimumda. 3 ta minimum. Siz 3 ta minimum urasiz. Da. Maksimum 5 ta xudo xohlasa. Segura mais tarde. Bir. Sanashni o'rgat bizga Jahon. Adi qo'y бомж вратарь. Shuni ham ursangiz lekin bilmadim. Normal. 5 tadan 3 ta. 5 tadan 3 turdim. Бля, дырка nima qila olasan? Мусор. Mani urganimga yetib oldingsan. Bor urganingni dal. Qaysi gipa 5 tadan 3 ta o'tkazadi? Ye, o'zing Iban, bich. Мусор. Aka, bir hafta тренировка qilsam 5 tadan 5 ta uraman sizga. Yomon ekanda, unda брат. Siz Barsa fanatimisiz? Yo'q. Kimning fanatisiz? Bavariyan ekan. Хуйня Bavariya. Barsa ham хуйня. Realdan boshqa komanda yo'q bu dunyoda. Kecha necha bo'ldi aka? O'q qo'y menga. Девятка ga. Давай, let's go. Сука! Сука! Anvar respekt. Bolalar, mana shunaqa удар lar agar o'rganmoqchi bo'lsanglar, Telegramga yozinglar. Men hammanglarga shunaqa kuchli faqat tepaga tepishni o'rgataman. Arregaça esse popô, vai. Safadinha, arregaça esse popô, vai. Shunaqa lekin. Давай, давай, ничего, ничего. Burchakka tep, burchakka, avaz. Ha, burchakka ketyapti. Gap yo'q, burchakka borsa gol, давай. Да. Sekin-da, удар sekin-da. Oy, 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 Mehmet. Мировой класс. 5 tadan 5 turishga harakat qiling. Подъём, подъём. Ha, 5 tadan 5 turishga harakat qiling. Zo'r edit ketadi aka. Hozir Radik nimadir debdi, man 5 ta 5 ta uraman, hozir 5 ta 5 turolmaydi lekin menimcha. Yana bilmadim. Emocional, mas não vou contar souber, vou viver a minha vida da é da fonte do Yaxshi, подъём da, давай, давай. Voy! Yotir o'sha yerda. Hayotida bo'lmagan gol bo'lyapti bugun. Yebsan, cho'rsansan, bitta urding. Nima shov qilmading? Shov qildim. Shov qilmading, manga o'xshab finishni tepmading, patentga qilmading. Mana Radikda asl basharasi. Счет на табло. Bu basharasi. Shov-ku, brat, ana gol, shov. Shov-ku. Короче, bolalar, mana 5 ta raund ham tugadi. To'rtga to'rt bo'lib qoldi. Hisobga ko'ra ikkalamizda ham to'rt bo'ldi. O'shanga hozir bittadan long shot tepamiz. Kimdir urolmasa bo'ldi, yutqizadi. O'sha limonni yeydi. Ham yeydi. Hammaga rahmat. Anvar hozir yutqizib ketishi mumkin lekin. To'g'ri nol mana. Bugun mana individualniy duel olsanglar, yasanglar onasini editlarni. O'sha penalti urmagan, ey yasanglar, ey. Mana sana nechta mana. Individualniy duel oladigan bo'lsang, yutqizding. 7 martami tepdi, 5 ta. Hali boshqa zadание. Tugatishdi xolos. Penaltichi, penalti. Uchta penalti. Brat, Putinni qizga ko'zim yumib tepdimi? O'ylala, udar tepsam. Ya красавчик. Yo'q, mana Jahonni kanaliga kelaman, faqat yutqizaman. Slabiyman, bolalar yozinglar kommentariyada hate qilish kerak. Anvar out deyish kerak, bo'ldi. Bo'ldi o'rtoqlar. Bundoq olib Наказание ni bajaramiz. Mana Anvar yutqizdi. Достойно брат limonni bosib olish kerak. Давай, дробилка. Oy, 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 oy. Texnik ekan. bu. Olmani yeyotganda yeyapti. Дробилка yo'q, ey. Manyak ekan bu, manyak. Manyak. Voy, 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 voy. Oppa. Og'zingga savol. O'rtoqlar, shunaqa videomiz tugayapti. Mana ko'rdinglar, Anvar yutqizdi bugun, afsuski. Afsuskimi? Video sizlarga yoqqan bo'lsa, kanalga obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Brat, sizga tashrif uchun rahmat. Rahmat chaqirganingizga. Brat, от души. Manimcha bundan keyin MUga barchasi kerak. Mana yangi personaj chiqdi. Bitta emasmi? Mana aka keldi. Okeyda.